Alo. Assalomu alaykum. Akbar aka siz bo'lasizmi? Ha, menman. Uzr tanimadim. Men jurnalistman. Sizdan intervyu olmoqchi edim. Boshliqlardan ruxsat so'radim. Intervyu? Ha, intervyu. Siz bilan ko'rishsak bo'ladimi? Qolganini ko'rishganda tushuntirib berardim. Albatta bo'ladi. Faqatchi 3-4 kun ichida emas. Chunki ozgina ishlarim bor edi. Xizmatchilik, tushunasiz. Oldinroq iloji yo'qmi? To'g'risini aytsam, menga intervyu tayyorlashga 3 kun muhlat berishgandi. Iltimos, yo'q demang. A unda ertaga soat 10 da men sizga bir manzil beraman. O'sha yerda bemalol gaplashib olamiz. Chunki intervyu uchun ozgina ishxona noqulayroq. Boshqa joyda ko'rishib olarmiz. Xo'p, rahmat. Xo'p. Voy, buncha kekkaymas, e? Assalomu alaykum. Akbar aka siz bo'lasizmi? Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Siz o'sha jurnalistmisiz? Ha, bo'lajak jurnalist. Xudo xohlasa. Qani, marhamat, o'tiring. Rahmat. Sizlar ham odamlarga ma'lumotlarni yetkazib, ularni ogohlikka chaqiruvchi bir xizmatchisizlar. Shunday ekan, qo'limizdan kelgancha yordam beramiz. 2 soat vaqt ajratsam yetadimi? 2 soatda suhbatni tugatsak kerak, xudo xohlasa. Demak, nima qilamiz? Yoqimli qahva bilan suhbat ham yoqimli bo'lsa kerak. Xo'p, ismingiz nima, jurnalist? Jahongir. Yaxshi. Endi tergovchilarni jurnalistlar so'roq qilishar ekanda. Yaxshi. Aytingchi, nega shuncha xodimlar turganda aynan men bilan suhbatlashmoqchisiz? Bilasizmi, aslida men tergovchilarning ish faoliyati, ularning ishga bo'lgan psixologik fikrlari, davlat bilan oila xizmatlarini bir me'yorda olib borish qanchalik qiyin ekanligi haqida intervyu olmoqchi edim. Shuning uchun boshliqlardan menga eng namunali xodimni ko'rsatishlarini so'radim va menga sizni taklif qilishdi. Ha, albatta. Meni eng yaxshi xodim deb bilishgan bo'lsa, men bundan albatta xursandman. Demak, boshladik. Oila muqaddas deganlaridek, birinchi suhbatni oila haqida boshlasak. Yaxshi. Meni bilishimcha, davlat xizmatchilari davlatga sidqi dildan jon berib xizmat qilishadi va o'zlari xohlamagan tarzda oilasiga kam vaqt ajratib qo'yishadi. To'g'ri. Nahotki kasb oiladan ustun bo'lsa, shu haqda nima deya olasiz? O'tiraver. Xo'p. Oldiga o'tir. Balesiz boy. Kelinglar. Boyagi ish nima bo'ldi? Qaysi ish? Aytishgandi-yu, yopdingmi? Buni iloji yo'q. Iloji yo'q. Bu gapni okaxonlar eshitsa, o'zingga qiyin bo'ladi. Shaka xoniga aytib qo'y. Buni hech ham iloji yo'q. Tushundingmi? Mayli, uka. Bor. Yo'lingdan qolmang. O'zingni bos. Men senga jiddiy gapiryapman. Bu ishni hal qilishing kerak. Boshqa iloging yo'q. Tushundingmi? Dada? Hozir, o'g'lim. Hozir. O'g'ilcha ham katta bo'lib qoptida. Dadasini erkasida. Maras. Mayli, ertaga gaplasha qolaylik. Hop. Javobini aytaman. Ha. Yaxshi, yur ketdik.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Nega unaqa deysiz? Albatta. Oila muqaddas. Lekin bizning kasbimiz tartibni saqlash. Ularni ogohlikka chaqirish. Adolatni yuzaga chiqarish. Har xil huquqbuzarliklarni, jinoyatlarni oldini olishdan iborat. Bir gap bilan aytganda, mana shu yurtimizda tinchligini asrashdan iborat. Bilishimcha otangiz ham ichki ishlar xodimi bo'lgan ekan. Aytingchi, bu kasbni otangiz shu kasb egasi bo'lganligi uchun tanlaganmisiz yoki? Ha, otam bu kasb egasi bo'lgan. Otamga havas qilganligim uchun shu kasbni tanlaganman. Aytingchi, mana shu kasb borasida otangizga havas qiladigan qanday hislatlar bor edi? Otam avvalo halol ishlagan. Hozirda hammani ham o'z yaxshi bilasiz, halol ishlashga sabr yetmaydi. Keyin bilasizmi, otam xizmat vaqtida jonini xatarga qo'yib bo'lsa ham ishlashdan to'ymasdilar. Shu sababli juda ham ko'p jasoratlar ko'rsatgan. Bilasizmi, menga sizni ham xuddi otasidek halol va jasorat bilan ishlaydi deb maqtashgan deyam. Yo'q, meni juda ham maqtab yuborishibdi-ku. Unaqada taltayib ketaman. Siz ham xizmat paytida juda ham ko'p jasoratli xizmatlarni ko'rsatgan ekansiz. Bulardan oxirgisi sizga berilgan ish Zinnura Botirovaning jinoyat ishi haqida gapiryapman. Ha. Yoshlarimizga insof bersin. Ular borgan sari mas'uliyatsiz. Ota-onalariga umuman quloq solmaydigan bo'lib ketishgan. O'z boshimchi bo'lib ketishyapti. Hammasi o'zimizniki. Yuring. Assalomu alaykum. Hammaga salom. Yaxshi. Nimani nishonlaysiz? Kimni tug'ilgan kuni? Dilafruz tug'ilgan kuni. Umringiz uzoq bo'lsin, katta qiz bo'ling. Rahmat, xush kelibsizlar. Dunyodagi yaxshi tilaklar sizga. Jamol yuring o'ynaymiz. O'to o'ynaysanmi? Yo'q, mayli. Xo'sh. Boyvachingiz qani? Hali ham uxlayaptilarmi? Aha. Chaqiring. Hozir. Dadajon, yaxshi dam oldingizmi? Rahmat qizim. Assalomu alaykum dadajon. Yaxshi dam oldingizmi? Ha. Yaxshimisan? O'qishlaring qanday? Rahmat. Bo'layaptimi? Tanloving bor edi. Javobini ham aytmading. Xayriyat, meni ham o'ylaydigan odamlar bor ekan-ku. Ye, bu nima deganingiz, ota o'g'il?
Dada, keçi matematikadan Tuman Olimpiyadasi birinchi o'rinni oldim. Rostan, ha? Ha? Ey, yaşa var oğlum. Mening büyük matematikim. Dada. Baraka top. Menga akangga sovg'a qilingan kompyuterdan olib berasiz-a? Mayli, faqat bitta shartim bor. Dadajon. Har xil o'yinlarni o'ynamaysan. İnternet pinternetga ulanmaysan. Xo'p. Kelishdingmi? Xo'p. Men katta bo'lsam sizdek loyiha chizadigan bo'laman. Sizni firmangizga yangi ishlar olib kiraman. Dubayda qurilgan Yassi mehmonxonasini bilasizmi? Men o'sha binodan ham zo'r o'rinchiz beraman. Ha. Sen bu bino haqida qayerdan bilasan? Internetdan. Dadajon, buni bilmaydigan narsasi yo'q. Assalomu alaykum. Yoqimli ishtaha. Va alaykum assalom. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. O'qishing tugay deb qoldi. Maqsading nima? Hozircha bir qarorga kelganim yo'q. Senga qolsa, butun umr bir qarorga kela olmasdan o'tib ketasan. Bu maqsadsiz yurishlaring qachongacha davom etadi? Voy, nimaga unaqa deysiz dedi? O'zi hammasiga sen aybdorsan. Sen bola, qadamingni o'ylab bos. Sayoq yurgan tayoq yeydi, bilasan ha? Ha, dedi, bilaman. Senga bir oy vaqt. O'zgarsang, o'zgarding. Agar o'zgarmasang, boshqacha gaplashaman. Meni rektoratga nega chaqirishganini bilasanmi? Yo'q, dada, bilmayman. Seni qoldirgan darslaring uchun izza bo'lib keldim. Yetar shuncha ahmoqgarchiliging. Mashina qayerda? Mashinani kecha do'stim Shuhrat so'rovdi, shunga bergandim. Bugun mashinani olib, joyiga qo'yib qo'y. O'qitingmi? Agar yana seni deb biror marta gap eshitadigan bo'lsam, o'zingdan ko'r. Xo'p, dada. Qonomin, ishga ketdim. Assalomu alaykum. Namuncha kechga qolding? O'rtoqlarim bilan ovqatlanayotgandik, o'shanchun. Tinchlikmi, g'alatisiz? Nima desam ekan? Gapiravering, nima bo'ldi? Jonim, menga bitta yordaming kerak. Xo'p, tezroq gapira qoling. Xullas, gap bunday. Menga juda katta pul kerak bo'lib qoldi. Bu pulni kimdandir qarz olish iloji yo'q. Nimaga? Tinchlikmi? Qancha? 5000. Shuncha pul sizga nimaga kerak? Obbo, har birta savolga savol bilan javob berurmagan. O'zi juda ham siqilib turibman. Men nima qilib bera olaman? Bu pulni topishning iloji bor. Ammo sen bunga ko'nishing kerak. Jafar aka, juda g'alatisiz. Tezroq gapni ochiqchasi gapira qoling. Bo'pti, bo'pti. Reja bunday. Sen va men birga bitta ishni bajara olsak, muammomiz hal bo'ladi. Faqat yordam berishga va'da bersang bo'ldi. Men seni juda ham sevaman, bilasan-ku. Shu muammoni hal qilsak, keyin to'y qilamiz. Siz uchun hamma narsaga roziman.
Xo'sh. Anu, Begzod bor-u. Shuni o'ylagan rejamiz orqali tuzoqqa tushira olsak, marra bizniki. Uni nima aloqasi bor? Hamma gap u bilan senda. Xullas, ana uyini gaplashamiz. O'sha uyga borasan, uni uxlatib qo'yasan, ovqatiga dori qo'shib berasan-da, keyin ertalab turgandan keyin menga tajovuz qildingiz, nimadirlar deb to'xmat qilib, keyin otasini pulini olamiz. Siz joydami? Jafar aka, bu gap tarqalib ketsa bilasizmi nima bo'ladi? Sharmanda bo'lamiz. Agar men shu pulni topib bera olmasam, meni qaytadan qamashadi. Sizsiz yasholmayman, lekin bu ishimiz o'xshamasa, hamma narsa rasvo bo'ladi. Hammasini menga qo'yib ber. Sen rozi bo'lib, rejamizga mos ish tutsang, bo'ldi. Xo'p, roziman. Mayli, siz uchun. Keyin turmush quramizmi? Albatta. Yaxshi. Alo. Alo, Begzod aka. Kim bu? Men Zinnuraman. Zinnura tinchlikmi? Mashinangizni oldik, tez keling. Hozir, hozir. Zinnura yaxshimisiz? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Tinchlik? Kecha bitta kino ko'rgandim. Qiz yigitni shunaqa qilib chaqiradi. Men ham sinab ko'rdim. Bu kinodagi holat hayotda ham bo'ladimi deb. Obbo Zinuri, nima bo'ldi ekan deb qo'rqib ketdimman. Rostini ayting, xayolingizdan nima o'tdi? Buni tushuntirib berish juda ham qiyin. Dugonalarim oxirgi payt siz haqingizda ko'p gapirishyapti. Nima deb? Begzod senga befarqmas. Ko'zlardan ko'rinib turibdi. Befarqmasmisiz? Zinurat. Sizni raqsga tushingiz menga juda ham yoqdi. Maylimi sizni kechki ovqatga taklif qilsam? Ovqatgami yo raqsga tushganimi? Avval ovqatga, keyin raqsga. Mayli. Xullas shunaqa bo'ldi. O'qishga bormaganim uchun ko'p yangiliklardan bexabar qolib ketyapman. Shuning uchun borib turing. Hozir bir daqiqa. Alo. Alo. Hozirmi? Xo'p, hozir bir daqiqa. Shu yerda ham tinch qo'shmaydi. Ko'rmaysizmi? Zerik qolmadingizmi? Gaplashib bo'ldingiz. Ha, gaplashib bo'ldim. Kutib qolmadingizmi? Oling, iching qoladi. Xo'p. Biror narsa aytamizmi? O'zi ovqat aytib qo'yib kelmaganini. Yana bir terib ko'raychi.
ish qilib tinchlik ekan. Sinora nima bo'lyapti? Sizga nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Hech nimani bilmasdan o'tirishingizni qarang. Endi qanaqa bosh ko'tarib yuraman? Deyman bu isnotga. Qanaqa isnot? Nimalar deyapsiz? Nimalar bo'lyapti o'zi? Tushuntirib bering. O'zi qayerdamiz? Hech narsani tushunmayapman. Qayerda bo'lardik? Meni uyimdamiz. Kecha kuzatib qo'yaman deb, nima shuni bahona qilib kelmadingiz? Maqsad, oling qo'lingizni. Maqsadingiz meni sharmanda qilishmi? Menga qarachi. Tort qo'lingni. Hech narsaga tushunmayapman. Ey Zinura, menga qara. Meni malikam, nega bunchalar xomush? Aytganingizni qilishga yo'q qildim. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Bu ishni oxir yaxshilik bilan tugashiga ko'zim yetmayapti. Voy, o'zimni qo'rqoqqina quyoncham. Sen hech narsadan xavotir olma. Bu yog'i endi mening ishim. Keyin Bekzod osongina ilinadi. Uydagilari bilib qolmasligi uchun u bu pulni osongina topib keladi. Qarabsanki, muammo hal.
Qarabsan ki, bu yog'i to'y. Kim? Bekzod qo'ng'iroq qilyapti. A, ko'tarchi, nima derkan? Alo. Alo, Zinura. Eshitaman, Bekzod. Zinura, siz bilan ko'rsak bo'ladimi? Bilasizmi, kecha nima bo'lganini umuman eslay olmayapman. Tushuntirib bersangiz. Mazam yo'q degan. Bekzod, keyinroq ko'rsak bo'ladimi? Mazam yo'q edi. Mayli, qo'ng'irog'ingizni kutaman unda. Ha, xo'p. Bo'pti. Ko'rdingmi? Muammo hal dedim-ku. Bu eslay olmayapti-ham nima bo'lganini. Endi bu yog'iga marra bizniki. Sen xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi. To'yni ham zo'r qilib o'tkazamiz. O'qishimdagi muammolarimni to'g'irlayapman. Uydagilarni chaqirib, rosa muammo chiqarishdi. Bilasan. Mayli, nimayam. Bilmadim. Bekzod. Endi xudo xohlasa. Siz bilan gaplashsak bo'ladimi? Ketroda, yuring. Bekzod, biz gaplashib borishimiz kerak. O'zing-ku mendan qochib yurgan. Nima gap? Nima desam ekan? Nima qilib qo'yganingiz bilasizmi? Qilgan ishingiz uchun javob bering. Nima deyapsan? Nima qildim men? O'sha kuni nima bo'lgani umuman esimda yo'q. Bunaqasi ketmaydi. Qilar ish chiqib qo'yib. Endi esimda yo'q deb qutilyapsizmi? O'sha kuni nima bo'lganini eslay olmasam ham, senga qo'limni uchun ham tekkizganim yo'q. Ahmog'ingni topibsan, tushundingmi? Yaxshilik bilan hal qilmasangiz, sizni qamataman. Qamatasan? Qo'lingdan kelganini qilgin. Qo'lini ushlasa, bosh aylanib qoladigan bitta sen kamiding. Nima? O'ldim, kuydimlaringiz yolg'onmidi? Nima edi? O'ldim, kuydim deb yemaga somsamga pul to'lashim kerakmi? A? Bari. Chaqirtirgan ekansiz. Shaxsingizni tasdiqlovchi hujjat. Sizning ustingizdan shikoyat xati tushgan. Shunga aniqlik kiritib olishimiz kerak. Sobirov Bekzod Baxtiyorovich 1998-yilda tug'ilgan. Nima ish qilasiz? O'qiyman. To'g'rirog'i talabaman. Qayerda, to'liqroq ayting. Toshkent axborot texnologiyalari universitetida. Menejment fakultetida o'qiyman. 3-chi bosqich talabasiman. Zinura Botirovani taniysizmi? Kursdoshim. Tinchlikmi? Munosabatlaringiz qanaqa? Yaxshi. Sizdan shikoyat xati tushgan. Bunda siz Zinuraga nisbatan qo'pol muomalada bo'lganingiz yozilgan. Nima degan gap bu? Qip-qizil tuhmat-ku. Qayerdan oldingiz bunaqa gapni? Men unga umuman tegmaganman. O'tiring. Qizishmang. Bu hol aniqlanadi. Hozir u bilan orangizda nima bo'lgan bo'lsa, hammasini to'liq va to'g'ri yozib bering.
24 may kuni qayerda edingiz? Zinura bilan ovqatlangani boruvdik. Faqat kelangizmi? Ha. U yerdan chiqib qayerga bordingiz? Bu yoq esimda yo'q. Yozing hammasi. Demek hamas to'liq, ha? Doğru yozilgan. Ha. Shahardan tashqariga chiqmay turasiz. Biz chaqirganda tez yetib kelasiz. Endi esa ketishingiz mumkin. Xo'p. Charchamayapsizmi? Bu bolani taniyman. Yo'q. Bir kun ko'chada uchrashib qolavdik. Qachon? Nima ish bo'yicha uchrashib qoldinglar? Ko'chada mashina masalasi bo'yicha. Nima ish bo'yicha tushibdi bu yoqqa? Bitta qiz ustidan menga tajovuz qildi deb hayronman. Ko'ramiz. Nima gap bor? O'zingni ishlar qilib yuribsan. Shu o'g'irlik masalasi bo'yicha yuribman. Zinora Botirova, sizni arizangiz ko'rib chiqildi. Siz ayblayotgan Bekzod Sobirov sizning ko'rsatmangizni inkor etyapti. Nimaga inkor etar ekan? Nima qilar ish chiqib qo'yib endi tamomlayaptimi? Biron bir qo'rqitish yo'li yo'qmi? Ariza tushdi degani bu hali jinoyatchi degani emas. Shunday ekan, nimaga avvalroq murojaat qilmagansiz? Seni olaman deganiga ishonib o'tiruvdim. O'sha kuni Bekzod bilan qayerga bordingiz? Ovqatlangani. Zinura, siz faqat to'g'ri gapni gapirishingiz kerak. Yolg'on ko'rsatmangiz uchun jarimadan tortib, 3 yildan 6 yilgacha qamoq jazosi bor. Menga ham oson bo'lgani yo'q. To'g'ri tushuning. O'zi bu voqeadan uydagilaringizdan xabari bormi? Qanaqa qilib aytaman ularga? Xatoni qilib qo'yib yana qanday aytaman deysizmi? Qiziq ekansiz-ku. Buni avvalroq o'ylash kerak edi. Yaxshi, boravering, sizga ruxsat. Rahmat. Assalomu alaykum dedi. Va alaykum assalom. Sherot. Ha. Bor akayni chaqir. Akam xonasida yo'q. Saida. Yerga to'ying qani. Uni institutdan haydalganligini bilasanmi? Yo'q. Undan xabarim yo'q dadasi. Seni xabaring bo'lmasa, meni xabarim bo'lmasa, o'zini xabari bordur. Aslida sizga aytmoqchi emas edim. Aytmasam bo'lmaydi dadasi. Bir qiz Bekzodga. Qanaqa qiz? Chaynalmasdan gapirsang-chi. Uylanmasang qamataman degan. Nima?
Esin joyda mı seni o'zi? Nimalar deyapsan? U ona suti og'zidan ketmagan bir go'dak-ku. Bu o'zini o'zi yeb olmasa qanaqa qilib uylanadi? Kim ekan o'sha qiz? Kursdosh. Kursdoshi? Qani o'zi qayerlarda sang'ib yuribdi? Uyda, bugun hech qayerga chiqqani yo'q. Hozir chaqiraman. Chaqir. Ahvoli qalay? Hozir ancha yaxshi. Ovoz pardasiga shikast yetgan. 1-2 kun ovozi pastroq chiqadi. 1-2 kun gapirmasa ham mayli. Sog' qolsa bo'ldi. Baxtiyor aka, o'z joniga qasd qilish bu jinoyat. Biz huquq targ'ibot xodimlarini chaqirtirganmiz. Hozir kelib qolishadi. Nimaga bunaqa bo'lganligi haqida surishtirishadi. Doktor, şuna aytmasa bo'lmaydimi? Eshitgan quloqqa uzr, bu bizni burchimiz. Yaxshi. Kelishsin-chi. Tinchlikmi? Oxirgi paytda ko'p xayol suradigan bo'lib qolgansan. Kimdir meni kuzatayotganga o'xshaydi. Qo'ysang-chi, qayerdagi gaplarni? Jafar bilan gaplashyapsanmi? 2 kundan beri jim. Qorasini ham ko'rsatmayapti. Nima qilarding? Bezod bilan gaplashib, rash qilgandir-da. Nima qilgan bo'lsam ham, uni deb qildim. Bu nima deganing? Senga nimadir bo'ldimi? Yo'q, hech nima. E'tibor berma. Endi nima qilmoqchisan? Nima qilardim, bilmayman. Bo'pti, men ketdim. Ustoz so'rasa mazasi bo'lmadi deb ayt. Oxirgi paytlar ko'p dars qoldiryapsan. Begzodni kuni boshingga tushmasin yana. Xo'p. Hozir kiraman. Sen kirib tur. Men ozgina o'zim yolg'iz qolay. Xo'p, mayli. Yaxshi turdi aka. Yoqdimi o'zingizga? Qarang, qarang. Nech pul bu? Aka, har doimgidek mijozimizsiz. Shuning uchun sizga 500 ming so'm. Boshqasi bo'lganda qimmatroq aytardim.
Xo'jayinlaringiz qayerda? Xo'jayin ishlar bilan yuribdilar. Yoqdimi o'zingizga? O'zim ham tushib beraveraman. Xavotir olmang narxidan. Qarang aka, haqiqatdan ham chiroyli turibdi-ku. Boshqachalari bormi? Boshqa tuzukroqni ber buni. Qanaqa? Qimmatrog'idan? Ha, qimmat. Yaxshisini bergin. Eng zo'rini ber. Zo'rini bir kiyib ko'ray. Pulning ahamiyati yo'q-a? Yo'q. Bo'ldi aka, hozir olib kelaman. Alo. Alo. Alo, Jafar aka, qayerdasiz? Gapim bor. Ish bilan band edim. Keyinroq gaplashaylik. Hozir gaplashib olmasak bo'lmaydi. Men boshqa chida olmayman. Aytib qo'yaman hamma narsani. Bekzod o'zini osib qo'yibdi. Ey, menga qara. Sen meni o'ylaysanmi yo Bekzodnimi? Kimga nimani aytasan? Axir nima qilay? Men nima dardaman u? Sen Bekzodni o'zini osganini aytasan menga? Kimdir orqamdan kuzatib yurganga o'xshaydi. Siz bo'lsangiz qoringizni ham ko'rsatmaysiz. Qiynalib ketdim men ham. Bo'ldi, Malikam. Yig'lamagin. Bugun ko'rishamiz. Zo'r bo'ladi hammasi. Har doimgidek joyda, soat 6 da. Bilasan-ku, seni yaxshi ko'raman. Aka? Mana qarang. Juda ham chiroyli. Menga qara. Mana buni ushaginda, olib bor joyiga. Yo'q, kiyib ko'ring. Yo'q, kerak emas, rahmat. Kiyib ko'rsangiz bo'lardi. Aka, arzonroq qilib beraman, aka. Aka, ketmang, aka. Bunisi ham olmadi. Assalomu alaykum. Mumkinmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiring marhamat. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Bemahalda kelibsiz. Ha. Bekzod bilan gaplashgandim. Qiz undan pul so'rabdi. Lekin aka, qizga pul berish kerak emas. Menga qolsa, bergan bo'lardim. Bekzoddan xavotirdiman. Jahl ustida qizga bir nima qilib qo'ymasin deb qo'rqayapman. Qachon ko'rishdi? Yana nima debdi? Bugun kasalxonadan chiqib uning oldiga boribdi. Siz Bekzodni ertani o'zidayoq meni oldimga olib keldi. Undan ba'zi bir narsalarni so'rab olishim kerak. Balki unga pul kerak bo'lganda. Menga qarang. Shuni berib qo'ya qolsak tinchirmidi? Bekzodning hayotini barbod qiladi u maras. Aka, bu jinoyat bo'ladi. U pulni nima uchun olayotganini bilasizmi? Ertaga o'zini o'ldirib qo'ysa, unda o'g'lingizga qiyin bo'ladi. Nima qildingiz? Qo'l qovushtirib qarab turaveraymi? Siz hech xavotir olmang. Ular bizning kuzatuvimizda. Siz yaxshisi uyingizga boring. Boshliqlaring bormi? Ko'rishsam. Siz bilan ish bitmaydigan o'xshaydi. Axir meni butun shahar taniydi. Bitta tirraqi buzoqni deb obro'yim yo'qolishini istamayman. Maqsad muddaosi aniq bo'lsa. Siz bo'lsa kavlashtirib vaqtni cho'zyapsiz. Pulni olsin-da siz ishni yoping. O'g'lim, assalomu alaykum oyijon. Alaykum assalom. Men keldim. Ha, yaxshi, rahmat. Yaxshi kelding bo'lsa. Kiyimlarim yarashibdimi? Voy o'g'lim, juda ham yarashibdi. Juda ham yarashibdi. Dadamga o'xshayapman menda. O'g'lim, borgan sari dadangga o'xshab ketyapsan.
o'g'lim. Borib kiyimlaringni almashtirib chiq. Men ovqat suzaman, xo'p? Xo'p. Aka. Agar hamma sizga o'xshab o'ylasa, jamiyat jinoyatchilar bilan to'lib ketadi. Agar bilsangiz, bu taklif ham jinoyatning bosh mezoni hisoblanadi. Nima meni bilmaydi deb o'ylaysizmi? Qancha-qancha ishlar yopilib ketadi-ku kelishuv asosida. Siz aytgan davrlar o'tib ketgan. Biz demokratik davlatda yashayapmiz. Siz taklif qilayotgan yo'l. Demak, o'g'lingizni ham jinoyatga aloqasi bor degan xulosaga olib keldi. Agar siz ota bo'lganingizda meni holatimni tushungan bo'lardingiz. Qiz bilan o'zingiz gaplashing. Agar kam bo'lsa, yana beraman. Keling endi, shu ishni yopti-yopti qilaylik. Har kuni bir-birimizni ovora qilmasdan. Meni kechirasiz-u, ota bo'lish oson. Bolani odam qilib tarbiyalash qiyinmish. Aslida, bu ishingiz uchun sizni o'zingizga ishonish kerak. Yoshingizni hurmat qilganim uchun demayapman. Bo'l ketishingiz mumkin. Menga boshqa gapingiz bo'lmasa. Men sizga oson bo'lsin degandim. Shu maqsadda kelgandim oldingizga. Endi bu yog'i nima bo'ladi? Tinchlikmi, jonim? Bezovta bo'lmasan? Jafar aka, men qo'rqib ketyapman. Begzotni oysiyonimga kelib so'radi. Uyinga boraman dedi. Nima deb javob berishni bilmayapman. Nimaga buncha vahima qilasan? O't ketibdimi deb o'ylayapman. Nima siz ustimdan kulyapsizmi? Uyimdagilarni oldiga boraman deyapti. Pul sizga kerakmi yoki mengami? Seni tani olmay qoldim. Sen meni sevmas ekansan-da? Senga meni o'lib ketishim baribirmi? Mayli bor, qaytarib olaringiz. Meni Jafar aka majbur qildi degan. Sizni tushunmayapman. Nimaga kerak shuncha pul? Qilgan ishimizni oxirini o'ylasam qo'rqib ketyapman. Siz bo'lsa xabar olmaysiz. Na ishimni, na ichishimni halovati bor. Zinura, o'zimni aqlligim. Ozgina sabr qiling. Hammasi yaxshi bo'ladi. Begzod bilan xabarlashdingmi? Gaplashdingmi? Gaplashdim. Pul so'radim. Jim orqasiga burilib ketdi. Unda qo'ng'iroq qilib, bugun chaqir. Otangni ishxonasiga yozaman degan. Ana ko'rasan, dadasini o'zi ikki oyoqlab yoningga yugurib keladi. Keyin nima bo'lishini bilasizmi? Ichki ishlarga yetkizsa, menga qo'shib, sizni ham olib ketishadi.
Unday qilma. Ulatda. Sen meni eshit. Hozir qo'ng'iroq qilib, pulni so'raysan. Uchrashuvni kechroqqa belgila. O'zim seni kuzatib turaman. Kelishdingmi, jonim? Yur. To'yni qachon qilamiz? İşimiz natijasini bersin. Keyin to'y qilamiz. Sen ham dadil bo'lganda. Bilasan-ku, men sensiz yashay olmayman. Agar pulni top bermasam, meni bir umr ko'rmaysan. Kerakmi senga shu? Xo'p, bo'ldi. Qo'rqayapman-da, to'g'ri tushuning. Yoqmayapti, qiynurmi? Bir safar xo'p degan, boshqa unaqa qilmayman. Faqat oxirgisi. Xo'pmi? Telefon qil. Fallarni yopamiz. Buncha o'yinni to'g'ri-da, seni yopamiz. Ardamgide fallarni yopamiz-da, menda muammo yo'q. Kim? Bali, gaplashamiz. Mayli, mayli, xo'p, gaplashamiz. Bunda muammo ko'p. Bilaman. Alo, Begzod. Eshitaman. Yaxshimisiz? Xazinura, nima deysan? Men aytgan taklif nima bo'ldi? Shuyam taklifmi? Sizga shunisi ma'qulmasmi? Nima? Yo'q desamchi? Unda ertaga dadangizning ishxonasiga borib, janjal ko'taraman. Nima? Tushunmadim. Siz nima, osongina qutulib ketaman deb o'ylayapsizmi? O'lib ham mendan qutula olmaysiz. Menga qara. Sen bilan uchrashamiz. Faqat dadamning ishxonasiga borma. Seni bunaqa iflosligini bilmagandim. Yashang. Ana endi o'zingizga keldingiz. Sizga qancha vaqt kerak? Kechqurun uyinga boraman. O'sha yerda gaplashamiz. O'z aqlli bolasiz. Shu qaysarlik qilishingiz yomonda. Men sizni yaxshi ko'raman. Seni uchratgan kunimga ming la'nat. Bay bay bay. Bunaqa so'zlarni zinhor tilingizga ola ko'rma. Yigitning gapi bitta bo'ladi. Sizga ishondim. Zo'r. Aytib qo'y, militsiyani aralashtirmasin. Bunisini o'ylab ham ko'rmadim. Eshitaman. Begzod, yana bir gap. Agar mobodo militsiyaga xabar bersangiz, o'zingizga yomon bo'ladi. Nima? Meni qo'rqityapsanmi? Xavotirma. Yo'q, jonginam. Oldin olyapman. Agar nimadir bo'ladigan bo'lsa, dadasi kelib, o'ldiraman, qo'rqitdi deb aytaman. Yaxshilab eshitib olgan. Yo'qol, qanjiq. Dadamni umuman aralashtirma. Pulingni mendan olasan. Haqorat qilma. Juda bosiq bola edingiz. Jahlingiz burningiz uchida turar ekanmi? Jizzaki bo'lib qopsiz. Mayli, jonim. G'irt, aktrisa ekansan-u? Bilmagan ekanman. Ha, talantliman. Hammasi siz uchun. Bilaman, jonim. Yur, ovqatlanamiz. Qayerga borasiz? Sen istagan joyingga boraman.
Ana, iş bitti hisob. Pulni qo'lga kiritsak bo'ldi. Nima? Sizga faqat pul kerakmi? Yo'q. Nega ekan? Asosiysi sen. Meni boyligim farishtam o'zingsan. Rostdanmi? Bu nima degani? Shubhang bormi? Mayli. Unda ketdik. Yur aka. İşten haydadım. O'zim qamalib ketgandan ko'ra. Ey xudo. Qo'rqoqlik qildim, to'g'ri. Lekin otamni mansabiga putur yetadigan ish qilgandim. Qamalib ketgandan o'lib ketganim yaxshi. Ey xudo, qasd qilgan gunohim uchun shu sinovni yo'llading. Yo'q! Oyjon, qo'rqoq o'g'lingizni kechiring. Qo'rqoq o'g'lingizni kechiring. Bunaqa bo'lishini xohlamagandim, lekin boshqa choram yo'q. Boshqa choram yo'q. Yo'q. Osonlikcha o'ladigan ahmoq yo'q. Birinchi o'ldirib, keyin olaman. Sherut, kinoing tugadimi, bola? Ha, oyijon ozgina qoldi. Tezroq tugatdi, aka yana oldiga kirib yot. Qanday zamona? Akan uki qo'riqlab yursa. Bir qarich bo'lib aql o'rgatmasdan aytilgan ishni qil. Xo'p, oyijon. Bemalol dam olavering. Sen ham yaxshi dam ol. Qani pul? Qanaqa pul? O'zi men seni deb o'qishdan haydaldim. Kulgimni maqsadmang. Sayoq yurmasdan o'qish kerak edi. Men sizni deb boshimni ko'tara olmayman. Nima deding? Ha? Nima deding? Ha, gapir. Yaqinlashmang. Nima? Yaqinlashmang dedim. Yaqinlashsa nima? Pichog'ingizni oling. Senga pul kerakmi? Senga o'xshaganlarni yo'q qilish kerak. Senda qalarni bu dunyoda yashashga umuman haqqi yo'q. Yaqinlashmang. Umuman haqqi yo'q. Charchamadingizmi? Yo'q, rahmat. Yuring, bu joyda ovqatlanamiz. Xo'p. Shu desangiz, kecha men bir ish olgandim. Qiz boladan pul talab qilibdi. Bola jahli chiqib qizni uyiga borib, qizni o'ldirib qo'yibdi. Menga qara. Sen ovqatlanavergin, men hozir kelaman. Bu yerda nima qilyapsan? Men hammasini gaplasha olish uchun kelgandim. Aldayapti. Pichoq tirab o'ldirmoqchi bo'ldi. Kelangiz ham men bilan ketasizlar. Aka, faqat iltimos. Dadamni quloqlariga yetib bormasin. Bekzod, ishxonada gaplashamiz.
Ha aka. Qalisa. Kech bo'lganda ishchanlik istitdimi deyman. Bormaganimda katta ishga aylanar ekan. Nima qildi yana? Qo'liga pichoq olib, qizni joniga qasd qilmoqchi bo'pti. Yaxshi ish qilmabsan. Qani, o'tirib olinglar-chi. Qani gapir-chi. Eshik qo'ng'irog'i jiringladi. Ochsam turgan ekan. Gaplashib olaylik dedi. Men ham kelishib olgani kelgan deb o'yladim. Keyin birdaniga pul taklif qildi. Tushunmadim. Men senga qachon pul taklif qildim? Pul taklif qilmadingmi? Qachon qildim? Voy, kelib pul taklif qilding-ku o'zing. Endi tamomasligini qara. Erkak bo'lib tan endi pul taklif qilganingni. Tartib saqlanadi. Bitta-bitta gapiringlar. Seni ham eshitaman hali. Gapini gapirib olsin. Keyin seni deb o'qishdan ketdim dedi. 2 kun oldin onasi o'qishimizga kelgandi. Pul beraman, o'g'limni tinch qo'y dedi. Menga qara u, yolg'onlaringni onamni aralashtirma, tushundingmi? Boring. O'zlaring kelishib olib, rol o'ynayapsanlarmi? Yig'ishtirlaring meni boshchilikni. Keyin nima dediz? Hech nima demadim. Keyin Bekzod do'st telefon qilib, ko'rishaylik dedi. Nimaga kunduz kuni uchrashmadinglar? Amma qayerdan bilaman, shunaqa payt kelishini. Yolg'on gapirgan gaplaring har biri o'zlaringa qarshi ishlatilishini bilasizlarmi? Bilamiz. Yozganlarim bilan yaxshi tanishib chiqib, hujjatga imzoyingizni qo'yib, keyin ketishingiz mumkin. Ertaga qo'ysam bo'lmaydimi? Kelib, bugun salmasam yo'q. Zinura, imzoyingizni qo'yishingiz kerak. Mayli. Endi sen gapir. 2 kun oldin yoniga borganim rost. Faqat gaplashib olmoqchi edim. Keyin mendan pul so'radi. Shunda oying sen bilan birga borganmidi? Yo'q. Onam umuman bormaganlar. Faqat men bitta o'zim bordim. Hammasini yaxshilikcha tushuntirmoqchi bo'ldim. Nimani pul bersingmi? Men unga pul bermoqchi bo'lmaganman. Uni o'zi so'radi mendan pul. Bilasanmi, o'ldirib qo'ysang nima bo'lardi? Qamalib ketardim. Shuni bilar ekansan. Pichoqqa balo bormi? Yozganlarimni o'qiganda pastga imzoingni qo'y. O'zingga qara. Agar noto'g'ri ma'lumot bersang, o'zingga qarshi ishlatilishi mumkin. Qadamingni o'ylab bos. Ketaver. Menga qara. Agar yana ortiqcha harakat qiladigan bo'lsang, o'zingga yomon bo'ladi. Tushundim. Thank you.
Alo, qayerdasan jajji quyonchim? Yuzlashtirgan chaqirishganda. O'shanda qayerda edingiz? Arizangni qaytarib olasan. Miyano Sutayni dadasi bilan gaplashib oldim. Qanaq qilib? Begzod bu yerda-ku. Akang qarag'ayni yaxshi bilmas ekansan. Ish deganni mana bizga chiqarishgan. Men nima qilay? Seni bilmadim. Lekin men arizangni qaytarib olganingdan keyin pullarimni olaman. Bu nima deganingiz? Siz hali mendan foydalanib tashab ketmoqchimisiz? Sizning niyatingiz o'zgarganini bilgandim. Bo'pti jonim, meni kutishyapti. Alo. Alo Begzod. Ha. O'g'lim, sen siqilma. Qiz arizasini qaytarib oladigan bo'ldi. Ha. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Men hozir oldinga boraman. Akbar aka, men arizamni qaytarib olmoqchiman. Bu siz o'ylaganchalik oson ish emas. Tushunmadim, nega to'satdan qaroringiz o'zgardi? O'zi. Uyimdagilar bilib qolsa, keyin meni kechirishmaydi. Shunga. Agar hozir arizangizni qaytarib oladigan bo'lsangiz, bu ish qayta ochilmaydi. Mayli, kerakmas. Boshida yig'lab-yig'lab nimaga endi tezda o'zgardingiz? Ish qilib kimnidir ta'ziq ostida qilmayapsizmi? Yo'q. O'zim qaytarib olmoqchiman. Qiziq. Mana buni to'ldiring. Tagiga imzoyingizni qo'ying. Ha. O'z ixtiyorim bilan degan joyga yozing. Agar ikkala tomon kelishib olgan bo'lsanglar, bizga boshqa murojaatlar yo'qmi? Yo'q. Bo'pti, sizga ruxsat. Jafar aka, sizga nima bo'layotganini men ham bilsam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Hozir birpasdan keyin pulni olishga boraman. U yerga borish senga salbiy ta'sir qiladi. O'shaning uchun borishing shart emas. Yo'q. Boya sen nima qilsang o'zing bilasan dedingiz. Bu ishni sizni deb qildim. Rahmatingizmi bu? Kechir jonim. Boshqasiga gapirayotgandim. Sen darrov minnat qilyapsanmi? Begzodga tuhmat qilguncha bo'larim bo'ldi. Pulni olishingiz bilan o'zgarib qoldingiz. Va'dalarni qop-qop bergandingiz. Keyingi hafta onam keladilar. Shuni bilasizmi? Xo'p jonim, to'y qilamiz. Oyimga aytib qo'ydim. Bo'ladi. Hozir seni o'zing uyingdagilar yo'q-ku? Yana dag'dag'a qilishingni qara. Men ham boraman siz bilan. Zinura, bilasan-u, ishimga ayol kishi aralashishini yomon ko'raman. Keyin ular seni ko'rsa nima deb o'ylashadi? Men seni akayman degan bo'lsam. Nimaga? Qiziqsan-da. Nima, uni yigiti bo'laman. Bu ishni ham men qilganman deyishim kerakmi-da? Xullas, men bilmayman. Onam kelguncha hamma narsani hal qiling. Bo'lmasa o'zingizga yomon bo'ladi. Nima? Meni qo'rqityapsanmi? Ogohlantiryapman. Ahmoq emasman sizga. Nima? Niyatingizni bilib qolganimga hayron bo'lyapsizmi? Yo, xohlagan kuyingizga o'ynataman deb bo'lyapsizmi? Begzodga yolg'on gapirgan bo'lsam ham, lekin sizga rostini aytyapman. Kerak bo'lsa uyingizga borishdan ham qaytmayman. Senga nima bo'ldi? Hech narsa. Agar bo'lishini xohlasangiz, bo'ladi. O'sha tergovda Begzod emas,
siz bo'lasiz. Azizam, qo'yginingni tortishmaylik. Bu yog'i sizga bog'liq. Qadamingizni bilib bosing. Men yerdan chiqqan qo'ziqorin emasman. Jafar Soliyevni qora dori savdosi jinoyati ustida qo'lga oldik. Qolgan ishni tergovchini o'zi hal qiladi. Ey qoyli, shu ishni ham ochdingiz-a Akbar aka. Endi harakat qildik-da. Qani ketdik bo'lmasa, ishlarimiz ko'p. Ketdik. Menga qarang uka, shuni o'zaro kelishib olsak bo'ladimi? Qizim hali yosh, qonunni bilmaydi. Opa, qonunni bilmaydi degani jazoga tortilmaydi degani emas. Keyin qizingiz shakllangan shaxs. Agar bilsangiz, u sal bo'lmasa qora dori savdosiga aralashib qolardi. Voy, astag'firlo deng. Tovba deng. Voy. Men bor gapni aytayapman. Birovga tuhmat qilganlikda ayblanyapti. Yana qolaversa, u o'zi uchrashib yurgan Jafar Soliyev bilan til biriktirganlikda ayblanyapti. Keling ukajon, shuni imijimida hal qilaylik. Eshitgan quloqqa xunuk eshitiladi-da. Qiz bolaning taqdiri juda nozik. Ey opa, ilgariroq qayerda edingiz? G'ish qolibdan ko'chib bo'lgan-ku. Shularni boqaman deb. Hech kimdan kam bo'lmasin deb. Issiq uyimni tashlab musofir yurtlarda yuribman. Buncha peshanam sho'r bo'lmasa. Endi nima degan odam bo'ldi? Nima qilib qo'yding? Sharmanda. Nomusga o'ldirding-ku. Kechiring, oyijon. Men bilmagandim. Bilmadim. Dadang bilsa bormi? Senga qo'shib meni ham o'ldiradi. Oyjon, men bilmagandim. Zinura, endi balkim rostini aytarsiz. Agar aybingizga iqror bo'lsangiz, o'zingizga yaxshi. Men Jafar akam gaplariga ishondim. O'sha pulni olsak to'y qilamiz deb aytdi. U bilan qachondan beri uchrashasiz? Nima ish qilishini bilarmidingiz? Bilishimcha, bir ikkita do'konlari bor. Bundan tashqari to'xonalari bor. Doim bandman derdilar. O'zingiz ko'rganmisiz? Ko'rmaganman-u, lekin ishchilari bilan telefonda ko'p mol keldi deb gaplashganlarini eshitganman. Mol deng. Aynan. Nima savdo qilishini aytganmi? Bu men uchun qiziq bo'lmagan. Shuning uchun so'ramaganman. Menimcha sizga kelajagingizning qizig'i bo'lmagan shekilli. O'z taqdiriga bunchalik befarq bo'lish ta'ajjub. Mayli. Bilmasangiz aytaman. Jafar Soliyev qora dori savdosi bilan shug'ullangan.
Nima? Ular hatto sigaret chekmaydilar-ku? Bo'lishi mumkin emas. Siz qayerda eshitgansiz? Qora dori furushlar tamaki chekkan. Ular pul ilinjidagi manqurtlardir. O'zgalarning umriga zomin bo'lishadi. Bilishadi-da oqibati o'limligini. Shuning uchun o'zlari chekishmaydi. Baribir Jafar akam unaqa ish qilishlariga ishonmayman. Oyijon, bo'lishi mumkin emas. Men bilmagandim. Sengina qiz, boshimga bitgan balo bo'lding. Oyijon, bo'lishi mumkin emas. Bilmagandim deyapman-ku. Nariga xonada sizni kutishyapti. Boringda hammasini to'liq yozib bering. Sizlarga ruxsat. Oyjon, dadam bilan akam kelishdi. Voy xudoga shukr. Dadasi, nima bo'ldi? Hammasi yaxshi. Voy. Men aybim yo'q dedim ko, oyjon. Voy, o'rgilib ketay o'g'limdan o'zim. Xudoyimga shukr. O'tir. O'ting. Qonun har doim jinoyatchilarni jazolaydi. Ana ko'rdingizmi? Siz menga ishonmagandingiz dada. Chunki sen o'shanda boshqa bola eding. Men senga bunaqa tarbiya bermaganman. Siz menga ishonmagandingiz. Jinnilik qilganlaring esingda yo'qmi? Ishonmaydigan ish qilganingdan keyin ishonmayman-da. Dadasi. Dadasi. Ha. Muhimi hammasi ortda qolgani chim bo'lsin. Muhimi hammasi yaxshilik bilan tugabdi-ku. Men ham akamni qo'riqlash operatsiyasidan ozod bo'ldim. A? Voy o'g'lim. Mazmunli suhbatingiz uchun rahmat. Siz bilan suhbatlashganimdan mamnunman. Ishlaringizga omad. Yaxshi boring. Alo, Farid. Ha, tachmisan? Yaxshimsan? Rahmat, yaxshi. Senga bir gapni aytmoqchi edim. Nima gap? Esingdami, yaqinda o'ldirilgan qizning jasadi bilan bog'liq bir jinoiy ishni olgandik. Ha, xo'sh. Tinchlikmi? O'sha qizning qotilini topgandayman. Ye? Zo'ru? Qo'lga oldingmi uni? Yo'q. Ozgina shoshmay turaylik. Hali qotilning o'zi o'z oyoqlari bilan keladi. Mayli, o'zing bilasan. Bo'pti, mayli.